shu yili aholi bandligiga ko'maklashish markazlari tomonidan qirq besh mingga yaqin fuqaro kasb hunarga o'qitish uchun yuborildi shundan o'ttiz bir ming nafari xotin qizlar bo'lsa qolgani yoshlar hisoblanadi bu haqida bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi poytaxtimizda o'tkazilgan brifingda ma'lum qildi shu bilan birga bandlik xizmatlarini ko'rsatuvchi yana o'n uchta ishga marhamat mono markazi hamda o'ttizta kasb hunarga o'qitish markazlari tashkil etilgan buning natijasida esa qariyb o'n yetti ming to'qqiz yuz nafar band bo'lmagan fuqaroni kasb hunarga o'qitishga imkoniyat yaratildi bir yuz o'ttiz oltita mahalla aholisini kasb hunarga o'qitish maskanlari tashkil etildi bu maskanlarda kamida o'n ming aholini mehnat bozorida talabi yuqori bo'lgan tikuvchilik oshpaz qandalatchi sartarosh kosmetolog hunarmandchilik kompyuter savodxonligi kasblariga o'qitish imkoniyati yaratildi vazirlik mutasaddilarining ta'kidlashicha mahalliy aholini kasb hunarga o'rgatish hamda ularda tadbirkorlik ko'nikmalarini shakllantirish maqsadida uch bo'g'inli yaxlit tizim amaliyotga qo'llaniladi mahallada kasb hunarga o'qitish maskanlari tuman va shaharlarda kasb hunarga o'qitish markazlari hududlarda esa ishga mona ishga marhamat mona markazlaridan iborat bu tizim xalqaro tajribadan foydalanilgan holda yaratilmoqda ana shunday istiqbolli loyihalarni amalga oshirishda xalqaro hamkorlik ham ayni muddao bo'lmoqda xususan hozirda vazirlik osiyo taraqqiyot banki bilan hamkorlikda zamonaviy iqtisodiyot uchun zarur bo'lgan ko'nikmalarni rivojlantirish loyihasini amalga oshirmoqda ta'kidlanishicha loyiha uchun to'qson uch million dollar ajratilishi ko'zda tutilgan